Четкий Matiz so'raganlarga. Bu injektor a mana? Metan. Ha, propanmi? Propan, injektor, propanlar. Bilan. Yili nechi edi aka? 17. 17. Salon holati zo'r. 17-yil. Matiz. MX so'raganlarga diskalari. Yurgani qancha edi aka? 117 ming. 117 ming. Yili ham mashina edi. Diskalari, balonlari zo'r holatda ekan. Краска si qatida aka? Mana shu yerda jicha пятно si bor ekan. Qolgan joyi toza. Tekshirtirib olishaveradi. Nechi pul deyapsiz aka? 48 dan o'tib berasiz. Nechi nomeringiz aka? 88lik 662 662 43 42. 43 42. Aka, taqalgani bormi? Kelishamiz deyishyapti. 48 dan o'tib beramiz. Четкий Matiz.